mana shular e'tibor bermagandan keyin bizneslari mana shunaqa holatga uchrab qolgan bu bankrot kompaniyalar rahbar kelajakda baribir sistemalashtirishni boshlash kerak keyingi pog'onaga chiqishni o'ylash kerak qanaqa pog'ona bor nechta pog'ona bor konveyer продаж sotuv konveyeri ko'proq kim bilan ishlashimiz kerak o'zimizni bazadagi odamlar bilan o'zimizni bazamiz bilan assalomu alaykum do'stlar sizlar bilan ravshan niyoz bugun sizlar bilan biz biznes pog'onalari haqida gaplashamiz biznesda holatlar har xil bo'lishi mumkin biznes boshlaganlar biladi masalan mana grafik tuzadigan bo'lsak o'sish biznesni rivojlanishi o'sishi shunaqa bo'lishi mumkinmi mü? ha mumkin asta sekin shoshilmasdan rivojlanishi mumkinmi ha mumkin bunaqa holat ham bo'lishi mumkin yoki o'smasdan pastga ham tushmasdan bir kun zararga ketib yoki foydaga ketib mana shunday rivojlanishi ham mumkin to'g'rimi va undan keyin eng achinarli holat bu pastga tushib mana biznesni bankrotga ega bo'lish mumkin mana shunaqa holatlar bo'lishi mumkin kelinglar bittadan ko'rib chiqaylik bu biznesni mana bankrotga uchragan korxonalar ko'plari mana shu sistemani yo'lga qo'ymagan daromadlarini nazoratga olmagan hisobotga olnmagan sistemani yo'lga qo'ymasdan mana shular e'tibor bermagandan keyin bizneslari mana shunaqa holatga uchrab qolgan bu bankrot kompaniyalar biz bilamizki har bitt o'nta kompaniyadan bittasi agar saqlanib qolsa yaxshi to'qqiztasi bankrot holatga uchraydi nimaga tayyorgarlik yo'q biznesni boshqarishni bilmaydi pravaga ega bo'lmasdan moshinaga o'tirayotgan bolalar bilimga ega bo'lmasdan kreditlar olyapti yoki biznesni tavakkal boshlashyapti bu ham yaxshi holat normal o'rganib boradi korxonalarni rahbarlari keyingi ochgan bizneslarda daromadlari yaxshi bo'ladi mana bu holat nol balki yaxshidir bu holat ha yaxshi normal bu eshak arava asta sekin harakat qilishyapti lekin minus tomoni bor bu birinchi pretendent bo'ladi bankrotlikka nimaga sistema tizimlar yo'lga qo'yilmagan boshqarish ham noto'g'ri boshqarilyapti va kompaniyaga e'tibor berilmayapti rivojlanishi bo'yicha yangilik boshqarish sistemalashtirish va mana shu eng yaxshi holat bizda mana shunaqa bo'lyapti holat nima uchun chunki bu kompaniyada rahbari demak o'zi ham rivojlanyapti o'zi ham to'g'ri maqsadlar qo'ygan katta maqsadlar qo'ygan harakat qilmoqda va mana shu harakatlar orqali komandani ham o'rgatib boryapti komandada odamlar ham o'qib boryapti rivojlanib boryapti sotuvlarni ham yo'lga qo'ygan tizimlarni yo'lga qo'ygan endi biznesda bu sxemani o'chirib tashlaylikdada bo'lishi mumkin to'rtta holat endi kvadrantga chizaylikda pul oqimiga o'xshagan kvadrant va mana shu biznesni endi o'zimiz de, model deb qildik xalqaro yo, yoyo anaqasi rivojlanish bo'yicha birinchi navbatda bu rahbar kim bu rahbar rahbar biznesni rahbari biznesni egasi deymiz biznesni egasi biznesni ochganlar biznesni rivojlantiryapti va kompaniyasida no, birinchi navbatda oila bo'lishi mumkin er xotin keyin qo'shnilar bolalar bo'lishi mumkin va ko'payib boradi ikkita uchta to'rtta beshta odam bo'lgandan keyin hammasi hamma ishni bajaradi va rahbar ham o'zi hamma ishni bajaradi nimani qiladi o'zi dokumentlarni yozadi o'zi kerak bo'lsa moshinani haydaydi o'zi ishlab chiqaradi o'zi sotadi o'zi dokumentlarni uh, dokumentlarnihotlarni yozadi pullarni o'zi to'lovlarni qabul qiladi bu rahbar o'zi uzı, o'zini biznesiga birinchi dushman bo'lib chiqadi nimaga chunki hamma narsani o'zi bo'ladi hamma narsa rahbar orqali ketyapti agar rahbar bilan birnasa bo'lib qoladigan bo'lsa bizneslari bo'ladi boyagi holat bankrot bo'ladi shuning uchun rahbar kelajakda baribir sistemalashtirishni boshlash kerak keyingi pog'onaga chiqishni o'ylash kerak qanaqa pog'ona bor nechta pog'ona bor keyingi pog'onaga chiqish chiqadi nima uchun shu pog'onaga chiqishim kerak nima qilishim kerak shu pog'onaga chiqish uchun shu savollarni berib rahbarlar albatta bu javoblarni e, olishlari kerak keyingi pog'onaga chiqish uchun demak birinchi navbatda e, pul oqimini yo'lga qo'yish kerak pul oqimi yo'lga qo'yilgandan keyin undan keyin sotuvchini olib ikkita sotuvchi uchta sotuvchi va sotuv tizimini yo'lga qo'yish kerak konveyer prодаж sotuv konveyeri sotuv konveyeri bu nima degani sotuv konveyr deganda mana bizda de sotuv konvey nimaga e'tibor beramiz biz albatta lida generation deymiz lida conversion va akkount menejer akkaunt menejer mana endi lida generation deganda bu generatsiya kклиента biz mijozlarni jalb qilamiz mijozlarni reklama orqali sovu qo'ng'iroqlar orqali uchrashuvlar orqali biz har xil usullardan foydalanib mijozlarni o'zimizni firmamizga magazinimizga saytimizga jalb qilamiz jalb qilamiz ikkinchi keyin iliq kliyentlarni qiziqqan klientlarni biz lida konversionga beramizda lida konversionda conversion, -conversion, conversion deydi bu sotuvlarni amalga oshiriladi potensial mijozlardan real kliyentlarga aylanadigan odamlar mana shu yerda уже yo'lga qo'yilishi kerak konversiya o'lchashi qanaqa konversiya nechta odam keldi nechtasi ketdi konversiya nechtasi sotib oldi mana shularni hamma odamlarni keyin bazaga kiritib boramiz va shu baza bilan ishlaymiz baza bilan kim ishlaydi mana bu akkaunt menejer nima uchun baza bilan ishlashimiz kerak bo'ladi chunki bu baza bizni oltin fondimiz biz bazadagi odamlarni jalb qilishimiz uchun yetti barobar arzonroq pul xarajat qilamiz yangi mijozlarni jalb qilish uchun yetti barobar ko'proq pul sarflash sarflash ekan shuning uchun biz ko'proq kim bilan ishlashimiz kerak o'zimizni bazadagi odamlar bilan o'zimizni bazamiz bilan shuning uchun mana buning uchun отdelьный yo'q odam bo'ladi yoki oatdel bo'ladi mana shu sotuv sotuv bo'lyapti tizimini yo'lga qo'yyapmiz biz sotuv konveyeri deyiladi sotuv konveyrini biz, sotu sotu biz albatta bu bo'ladi sotuv bo'limi sotuv bo'limi конveyr типа deyiladi va sotuv bo'limi bor an'anaviy klassik sotuv bo'limi bu sotuv bo'limi demak biz biznes egasi bilan nimani yo'lga qo'yishimiz kerak albatta sotuvni biznesni egasi albatta sotuvlar bilan o'zi shug'ullanishi kerak birinchi navbatda keyin bittada menejerlarni oladi menejerlarni o'rgatadi menjer ikkinchi menejerni oladi undan keyin sotuv bo'limini yo'lga qo'yadi sotuv bo'limini yo'lga qo'yganda sotuv konveyerni ishga tushiradi va sistema sistema demak sistemalashtirish kerak rivojlanish sistemasi strategiya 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 deganda strategiya de rivojlanishi bilan albatta rahbar shug'ullanishi kerak biznesni egasi bir yildan keyin biz qanaqa holatda bo'lamiz qanday bozorni egallaymiz qayerda nima ishlab chiqaramiz ikki yildan keyin uch yildan keyin besh yildan keyin o'n yildan keyin mana kompaniyani strategik rivojlanishni albatta biz oldindan o'ylashimiz kerak albatta oldindan hisoblab chiqishimiz kerak nima uchun chunki biz bilamizki albatta bu bozorda agar biz katta maqsad qo'ymaydigan bo'lsak demak biz o'sha boya ko'rsatgan keyin rivojlanib boraveramiz demak biz katta maqsadlar qo'yishimiz kerak bu bozorda birinchi nomerni egallashimiz kerak birinchi bo'lamiz deb va harakatni o'zimizni yo'limizni topib olib harakat qilishimiz kerak buning uchun kim bizni Sana işçilerimiz, işçilerimiz, bu narsani yo'lga qo'yadi albatta bizni ishchilarimiz ishchilarimiz mana shu ishchilarimizga biz e'tibor qaratishimiz kerak bu ishchilar qayerdan keladi ko'chadan keladi albatta yoki tanish bilishlar orqalimi man ilgari biznes ochganimda uyma uy üy yurganman kelinglar ishlaylik kelinglar deb o'zim iltimos qilib ishxonaga chaqirib o'zim olib undan keyin oyoqqa turgandan keyin biza biz keyin более менее professionallarga almashtirganmiz bu odamlarni sizlar mana biznesni ochganiniglardan keyin nimaga e'tibor berishinglar kerak sistema yo'l nay ishga olish sistemasini yo'lga qo'yish kerak chunki sistema поисka deydi qidiruv va yo'lga qo'yish kerak mana shu sistema sotuvni birinchi navbatda va undan keyin sotadigan odamlar izlashimiz kerak ishlaydigan ishlab chiqaradigan odamlar komandani komandada odamlar e, kimga ki bo'linadi mana masalan bizda odamlar bo'ladi bu ishchilar bo'ladi ishchi deymiz birinchi navbatda bu ishchilar undan keyin bularni boshqaradigan kim bo'ladi menejerlar menejerlar undan keyin menejerlarni yani, boshqaradigan menejerlar bo'ladi menejer menejer deymiz yoki e, top deymiz bizda de top menejerlar hozir kam lekin xudo xohlasa baribir sekin sekin foyda bo'ladi menejerlarni boshqaradigan top menejerlar har bitta ishchilarga menejerlarga ham menejerlarni menejerlar boshqaradigan menejerlarga ham bizga instruksiyalar reglamentlar biznes protseslar yo'lga qo'yilishi kerak o'shandan keyin mana shu biznesilar sal bo'lsa ham sistemalashtirishia bo'ladi optimizatsiya biznes va mana shu ishchilarni ishga olishda ham mana shu yerda ham sistema nama bo'lishi kerak to'rtinchi mana shu sistema ishga qabul qilish sistemasi konveyr bo'lishi kerak konveyerga oqib keladigan odamlar soni ularni ichidan biz tanlaymiz kerakli odamlarni ularni ichidan biz olamiz albatta konkurs sifatida sistemani yo'lga qo'yib yuztasidan agar bitta ikkita odam tanlasak bu juda yam ajoyib bo'ladi juda yam zo'r bo'ladi mana shunaqa biznesni modeli bo'lyapti biz biznesni modelini biz keyingi safar ko'rib chiqamiz lekin biznesni modeldan oldin biz mana shu elementlarni ko'rishimiz kerak demak biznes egasi biznes egasi nimaga e'tibor berish kerak birinchi navbatda yo'lga qo'yish kerak sotuvlarni pul oqimini pul oqimi bo'lgandan keyin biznes pul kelib tushgandan keyin asta sekin odamlarni oladi kimni birinchi navbatda sotuvchilarni sotuv bo'limini yo'lga qo'yadi sotuv sistemasini yo'lga qo'yadi konveyerni konveyerni yo'lga qo'ygandan keyin bizda bo'ladi strategiya kelajakka ke harakat maqsadlar besh o'n yigirma yillik maqsadlar va shuni amalga oshiradigan komandani yo'lga ishga olish sistemasini yo'lga qo'yish kerak bo'ladi keyingi darsimizda keyingi biz uchrashuvimizda keyingi biz model biznesi haqida gaplashamiz model bo'yicha biz ko'rib chiqamiz salomat bo'linglar do'stlar qanday savollar bo'lsa marhamat komentda yozinglar o'zi fikringlarni bo'lishinglar sizlarda qanaqa holat bormi qanaqadir muammolar sizlarda konveyer sotuvlar bo'yicha biznes ega o'xshadimi o'zinglarga o'xshatdinglarmi hamma ishni işte o'zinglar qilasizlar hamma yo'qni o'zinglar bajarasizlar hamma narsani o'zinglar qilasiz hech kimga ishonmaysizlar yoki strategiya bo'yicha qanaqa ishlar ol, olib boryapsizlarmi yo'qmi ishchilarni ishga olganda qanaqa yo'lga qo'ygansizlar balki sizlar faqat qarindosh urug'lar bilan ishlayapsizlar boshqalarga ishonmasdan yoki sistema nayma bo'yicha eshitmaganmisizlar marhamat bo'lishinglar o'zinglarni fikringlarni bildiringlar biz minnatdor bo'lamiz sizlarga va qanday savollar bo'lsa savolinglarga javob beramiz rahmat do'stlar salomat bo'linglar sizlaran ravshanbek